Mana X2 so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan X2. Mana yana X2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan X2. Mana X2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan X2. Mana yana X2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana yana X2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana yana azizlar 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 sons gibrid motorli avtomashina. Mana yana X2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 sons trim Leon motorli avtomashinamiz mana. Propan o'rnatilgan. O'ng tarafdan ko'rinishi mana. Hop, balonlarimiz deyarli yangi holatda turibdi. 14-mi? 14'lik diska balonlar. Süper salon. Poli çuval hamma narsasi bor. Probegimiz 237 000 km masofani bosib o'tgan. Hop. Boshqa salonda o'zgartirishlar yo'q. Eshik ochsak. Orqasini bir ochasizmi ochmoqchi? Mana orqa eshik ochiqlar, orqada ham poli chuvalimiz, hamma narsada bor. Shumka ham bormi? Orqasini ochib qo'ysak. Hop. Choq qismlari, zapas balonlar joyida turibdi. Kraskasi qanday ekan? Ha, paroglarda bor-a? Ha, eshik tollarida bormi? Eshik tollarida kraskasi bor ekan. Narxi qancha bo'lyapti? 55 milyonlar qo'shyapti. Kirishsa bo'ladi avtomashinadan. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kirishsa bo'ladi. Qayerdagi? Termiz shahar avtomashinasi. Nomer zat qo'ying. 97 kodi bilan 244 0489. Mana X2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan X2 sons gibrid motorda. Super konditsionermi? Super konditsioner varianti. Metallarimizgacha bor. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Balonlarimiz, balonim yangimi? Balonlar ham yangi balonlar qo'yilgan. Sotmoqlarimizni bir ko'rsak. Super salon mana. Shu bola aytdi. Ha, poli bor, chiqol qilinmaganmi? Chiqoli yo'q. Probeg qancha bo'lgan? Bilmayman, aytmayman. Bir qo'shib berasizmi? Qo'shib berasizmi? Ko'rsak. Necha bo'lgan? 293 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ochib ko'tardi. Mana orqa eshik qadari, orqada ham polik bor. Chiqib qolinmagan. Shumka ham bormi? Polni shumka qilingan ekan. Tarafdan ko'rinishi. Qarasini ochib ko'ramiz buni. Mana temir metan. Bu yopilib ketar ekan, mayli ushlab tursak. Zapas balonlari. Zapas balon turibdi mana. Ko'rib turibmiz. Kraskasi qanday ekan bunaga? Kraskasi ham bor deydi. Ha, kraskasi, bu kraskasi bor ekan avtomashinada. Narxi qancha bo'lyapti? 41. 41? 41 million narx qo'shyap. Varianti bormi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lgan hali? Savdosi bo'ldimi? Yo'q. Savdosi bo'lgani yo'q, endi chiqishgan. Qanchalardan o'tsa kelishsa bo'ladi? Aha, ozroq past qilib berishadi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 90 kodi bilan 245 95 43. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Hop, sons trim Leon motorli avtomashinamiz mana. 2009 belgilarini ko'rib turibmiz. Hop, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan avtomashinaga metanimizgacha bor. Balon holatlarini ko'rib o'tadigan bo'lsak, 13lik mi deyman bu. Hop, yo'q, 14lik, 14lik diska balonlar turibdi. Salonni ko'rsak, mana super. Polik chiqol hammasi bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? 1450. Shundaymi? 1455 km. Hozir orqasini ko'ramiz.
Mana orqa eshik yashukalari, orqada ham polik cholimiz hammasi bor. Mana yon tomondan to'liq ko'rinishi. Metallarimiz bor mana, temir metal. Ana zapas balonlari joyida turibdi, choklari toza. Tomoshalaring. Kraskasi tozami ekan aka? Kraska toza. Narx qancha bo'lyapti? 45 45 million narx bo'lsa avtomashinaga. Variantiga bormi? Variantiga yo'q, faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. Necha? 93 qoldi bular. 461 264 36 37 raqamlar. Denovdi kim aka? Sherobod tumani avtomashinasi. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Sonus gibrid motorda, propanlar ustunlikka qilingan avtomashinaga, akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Mana ko'rsatib o'tamiz belgilar 2015. Mana bunday tarafi ham. Kraskalari hammasi toza ekan. Aradnoy turibdi, hammasi toza. Balonlarimizni mana ko'rsatib o'tamiz, 13lik. Qisqa balonlar hammasi. Hozir salonni ko'ramiz. Mana salon eshik ashkalari super hammasi, mana holi polik chonoqli qo'yilmagan avtomashinaga hammasi arabnoy turibdi. Barlari ham bor avtomashinada. Probega qancha bo'lgan ekan aka? 80 mil. km. Masofani bosib o'tgan ekan. Mana orqa eshik ashkalari orqada hamon aka salon holatida yangi holatda turibdi ekan avtomashina. Hop, oldin orqasidagini metallarni ko'rsat. Propan. Propan. Anchoq qismlari zapas bo'lganimiz bor. Shumkasi ham bor ekan-da. Narx qancha bo'lyapti? Narx 70 million qo'yilyapti. 70 million narx qo'yishadi avtomashinaga. Varianti? Yo'q. Varianti yo'q, narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qancha bo'lib qoldi? Savdo 63 million bo'lgan, berilmagan. 63 millionga berilmagan avtomashina. Teparoq bo'lsa kelishsa bo'ladi. Dis qancha o'zi? Bitta gapirsamiz. Telefon qilsa kelishsa bo'ladi. Qulayroq qilib kelishtirib berasan. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 91 kodi bilan? 972. 972. 9967. 9967. Qayerdagi Denov kimi? Denov. Denov o'zining avtomashinasi. Mana yana azizlar 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 Sons gibrid motorli avtomashina ko'rib turibmiz. Konteynerlarimizgacha bor. Hop, metan ustanovka qilingan. Mana ko'rib turibmiz. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Motor ovozlarini to'liq eshitib turibmiz. Mana belgilarni holatlarini ko'rsatib o'tsak. O, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. 13likmi? 14lik disk balonlar. Hop. Mana super. Poligimiz bor, chiqol qilinmagan. Barlar turibdi, yangi barlar. Hop, avto sistema o'ziniki. Probegni ko'rib turibmiz. 662 000 km masofani bosib o'tgan ekan, yangi avtomashina. Uylarga charmlar mana tikib chiqilgan avtomashina. Hop, mijkar bor, mijkar yo'q. Shumkasi yo'q aka. Shumkasi yo'q aka? Yo'q, yo'q. Ha, qo'yish qablari. Orqada ham mana kabi poliglarimiz bor, hozir chiqol qilinmagan. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska yo'q, toza. Narx qancha bo'lar? 69. 69 million narx qo'yishadi. Varianti? Variant yo'q endi, 5 sim 4 sim yetmasa bir oy. Ha, bir oygacha kutsa bo'ladi. Aha, savdosi qancha bo'lgan? Savdo bo'lgan yo'q. Birinchi chiqishmi? Birinchi chiqishi hali savdo bo'lmagan. Dedingiz qancha qanchalar atrof bo'lsa kelishsa bo'ladi. Endi gaplashamiz-da. Telefon qilsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 99 kodi bilan? 36. 666 50 71. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana belgilarimiz holatlarini ko'rsatamiz. Sons gibrid motorli turibdi avtomashina. Metallarimizgacha ustunlikka qilingan akkumulyatorlarimiz yangi qo'yilgan.
Ha balonlarımız geldiğim mesek, cam var yumuşak balonlar takılıyor. Unturluk adetmesem, yok unutuluk diska balonlar. Ha salonu görüyoruz. Salon işi kafşkalar, prosto varyant değil. Nafta makinede, ha balı balı çal kalım mı gelen? Ha adet sistemi ham uzun kütürüpte hamazı, para bir gün az görüyoruz. Altmış üç bin kilometre masafan, basıp etken hafta makine. Hop, bana magic apple'larımız geçiyor. Bora gelin hafta makine de tutturumuz. Kasını açıp koyalımız. Orta işe karşı kadar falanı. O zaman salonumuz ne? Oğuk, görünüşler. Oldu yendi de. Variyatları bormuyor mu ki? Şunkansı yok. Tamam, mana metan orqasidagi. Hop, choklar hammasi toza turibdi, zapas bo'lmagan ham joyida. Kraskasi toza aka? Toza. Narx qancha bo'ladi? 70 million narx qo'yishadi. Varianti bormi? Kelsak bo'lami? Bir oygacha kutamiz. Bir oygacha bo'lsa, kelsa bo'ladi. Uzoq muddatli yo'q lekin, ha? Aha. Narx savdosi qancha bo'lib qoldi? Har xil bo'ladi. 65-66 bu turdu. Ha, dediniz qancha? Qanchadan olsa berib yuborasiz? 70'den pastroq berib yuborasiz. Hozirroq pastroqga berib yuborasiz. Aha, nomerlaringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan 578 78 76 75.